inson organizmidagi muskullar haqida 90% odam noto'g'ri fikrda. Katta ehtimol bilan siz ham o'sha 90% insonni ichiga kirasiz. Inson tana vaznining 40%ni muskullar tashkil qiladi. Biz bu haqida hattoki esimizdan ham chiqarib olganmiz. Eski kinolarda va videolarda animatsiya shaklida ko'rgan bo'lsangiz, ba'zi holatlarda kilkillagan skeletni ko'rsatishadi. Bu kilkillagan skelet bizning suyak tizimimiz hisoblanadi. Lekin suyak tizimimiz, ya'ni suyak to'qimalari harakatda tayanch vazifasini bajaradi xolos. Uni suvaylarni harakatga keltiradigan asosiy elementlar esa poy, boylam, muskullar hisoblanadi. Tanamizda tirishib turgan, toshib ketgan, qatib ketgan muskullar bo'lmasligi kerak va bo'shashib ketgan, oqib ketgan, lohaslashgan muskullar bo'lmasligi kerak. Tirishib turgan muskulda qattiq xamir, bo'shashib ketgan muskulni suyuqlashib, oqib ketadigan xamir misolida tushuntiraman. Usta novvoylarimiz non yasayotgan paytda xamirini egiluvchan, elastik qilib yasaydi va o'shani hisobiga tandirga olgan paytda osilib tushib ketib qolmaydi. Agarda xamiri qattiq toshdek bo'ladigan bo'lsa, u yasashga qiynaladi va yetarli miqdorda o'sha nonni kattaligini yasay olmaydi. Bu xuddi tirishib turgan muskulga o'xshaydi. Bo'shashgan xamirimiz esa yetarlicha hajmga ega bo'lmaydi va non qilib zuvala qilmoqchi bo'lsak, oqib ketgani hisobiga tandirda ham pishmasdan oqib ketadi. Qatiyotgan muskul sohasida gipertonus bo'ladi, tonus oshgan bo'ladi. Bo'shashayotgan muskul sohada esa gipotonus, ya'ni lavshayotgan, bo'shashish bo'ladi. Umurtqa pog'onasi kasalliklarida ham asosiy yuklama muskulga tushishi kerak va suyak to'qimasiga kamroq yuklama tushishi kerak. Agarda muskullarimiz yetarli miqdorda qisqarib bo'shasholmaydigan bo'lsa, bo'shashayotgan muskul bo'ladigan bo'lsa, barcha yuklama umurtqaga tushadi va umurtqa pog'onasi kasalliklari kelib chiqadi. Shuning uchun ham umurtqa pog'onasi kasalliklarini davolashda asosiy e'tibor muskulni qisqarib bo'shashuvchaligiga va uning elastikligini yaxshilashga qaratilgan bo'lishi kerak. Va biz blokadalar paytida va hattoki yonboshdan qilinadigan ukollar ta'sirida muskulni zararlaymiz. Muskul o'zi na bo'shashalyapti, na qisqaralyapti. Biz unga so'rilishi qiyin bo'lgan og'riq qoldiruvchi dorilarni qilib muskulni yana ham battardan zararlaymiz. Unda yechim qanday? Qanday qilib bo'shashayotgan muskulni tonusga keltirishimiz, qatiyotgan, zuvaladek bo'lib yotgan, tirishayotgan muskulni qanday qilib uni elastikligini yaxshilashimiz mumkin. Buning uchun Enteshifo klinikasida zartor orqali terapiya, ya'ni udarniy valomniy terapiya hamda biostimulyator apparatlari yordamida tirishayotgan muskullarni o'zini tonusiga keltirish, bo'shashayotgan muskullarni esa uni uyg'otib sog'lom holatga, ya'ni elastiklikni tiklagan holatga keltirish mumkin. Bu videoni hayotida bir marta bo'lsa ham xamir qilib ko'rgan va xamiri toshdek bo'lib qatib qolgan yoki suyuq bo'lib oqib ketgan tanishlaringizga